O'zing dardlarimga shifoi komil ato etgin, Parvardigorim, o'zingdan umidvor qilsanglar. O'zingga hamd sano bo'lsin, shunday kunga yetkazganing, shunga qodir qilganing, Alloh. Hamma aeroportdagi ishchilar, Doniyor kulfatlari, ishchilari, Doniyor ustozlari, hojilari. Biz bashar farzandi, Abdulloh o'g'li, Arab sahrosidek Hokimini nomlaridan, cho'g'li azizlarim va nomlari. Payg'ambar bo'ldingiz, muzaffar hammalari. tug'li. Baxtiyor aka, Assalomu alayka Dilshodni nomlaridan, ya Muhammad. Bekzod akamni nomidan, Assalomu alayka Ya Parvardigor. ya Ahmad. O'zing payg'ambarimizning salomlarini Ya yetkazib qo'y. Alloh Rasuli, Mushkulotlarni oson qilgin, tengi yo'q Parvardigorim. inson, sizning Mahalla ko'rlarimizdagi hamma Suhrobni, Dilorat G'oyib, Murodilla do'stimizni, Abdullani, sarvari, hamma bemor siz osillarimizni nuri nomidan jahon. Assalomu alayka Ya ya Rasululloh. Muhammad. Assalomu alayka ya Mahalla ko'rlarimizdagi hamma Suhrobni, Dilorat G'oyib, Ila ularni farzandlari, amira amiralari, hammalar nomlaridan salomlarimni yetkazib, Allohim payg'ambarimizga. O'tganlar Allohning rahmatiga, jannatiga, adamlari, dadamlari, amakilari, bolalari, ammalari, bolalari, ko'chalari, hammalari oxiratlarini obod qilgin. Qiyomat ayyomi, mahshar Gunohlarimdan o'zing kechir, ayyomi, sizga nasib etsin Dardlarimni mahmud maqomi. Odam tilingizda ummatlar nomi. Assalomu alayka ya Mana bugungi kunda oldida katta bir imtihon o'tirgan million jamoasi bor. To'g'ri, ukam, siz qatori hamma ukalarimni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Alloh uchun yaxshi ko'raman man sizlarni. Bravo. Yapon Umid, Otabek, Anvar, Shahlo, sizlar tezroq sahnaga qaytib, chiroyli chiroyli konsert beringlar. Millionni yuzi yorug' bo'lsin. Dizayn sizlarni har doim hurmat qiladi, bolalar. Yaxshimisan ukam, tuzukmisan, sonlaring yaxshimi? Elmirzabek akamni Telegram yo'q. Oldilariga o'tib ziyoratlarini qilib duolarni olaman deyotgandim. Mirzabek akam ranjimasinlar mandan. Shunaqa bo'lib qoldi endi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz qadrdonlarim, родной larim. Xudo xohlasa mana Allohning inoyati bilan, izni bilan, o'zining chaqirig'i bilan safarga chiqdik. Xudo xohlasa hammasi yaxshi. Alloh uchun man sizlar hammanglarni yaxshi ko'raman. Mabodo bekor tilim bilan ozor bergan bo'lsam meni kechiringlar. Xudo xohlasa borgandan keyin hammanglarni haqqinglarga duodamiz. Duoy salomlaringlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetkazib qo'yaman Xudo xohlasa. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Boringlarga shukr hammanglarni. Hammanglarni yaxshi ko'raman jigarlarim. Sizlardan meni boshqa yaqinim yo'q. Umringlar uzoq bo'lsin hammanglarni.